Orka tamı. Kilagalları bir yak karab turptu. Tekin kurs tamı. Mana vizualni dem ko'rib o'tdi. O'tsaling bu burtirqa ko'rsatadi. Bu narsa chuluk qeshuligidan emas, e'tibor beringlar. Ikkita g'ildirak bir xilni qarab turibdi. Mana 43 minut, 47 minut. Sajdin. Men sababini ko'rsataman. Bu yerda chuluk oldinga surilib ketgan. Shunga ikkita g'ildirak yo. Ikkita bo'lib qo'yildimi? 30 ming so'm. Qarang. Bu balon oldiga sirilgan sabab mana. Tegidan mana. Tegidan mana skvatga chiqdi. Shu. Mana gipotezam to'g'ri chiqdi mana. Ko'rayotdim. Shu balon oldiga ketganini hisoblab, bu taraf plusga ketadi, bundoq. Nariyo taraf minus ketadi, bu taraf oldiga ketganini hisoblaydi. Shu narsaga e'tibor beringlar. Hurmatli razvalchilar. Boy ko'rsatgan. Raynisdan pastdi, mana ikkita barmoq sig'mayapti, balon oldiga ketib qolgan. Ish tomoni yaxshi mana, ikkita barmoq sig'yapti, yana kamiga joy ham qolibdi orasida. Nari tomonni ko'rganlar, ikkita barmoq siqilib kirdi, bu tomonni mana bemalol turibdi, mana raynisi bor. 1 cm farq qildi.